皆さん最近泣きましたか？Yaqin orada yig'ladingizmi? Orangizda yig'laganlar bormi? Oh, 3 kishi. Bu ko'pmi? Juda yaxshi. Siz nega yig'ladingiz? Keling, Ruikatsu mashqini boshlaymiz. Ruikatsu haqida eshitganlar bormi? Men 7,5 yildan buyon yig'i o'qituvchisi bo'lib ishlayman. Vazifam yig'lash orqali odamni yengil tortishga o'rgatish. Men 50 ming odamning ko'ziga yosh keltirganman. Nakasu jidan desu ga, eizou ya ehon no yumi kikase, tegami no roudoku to tsukatte naite moratte orimasu. Ayrimlar chiroyli tabiat manzarasini ko'ribgina yig'laydi. Buning ahamiyati stressni chiqarishi. Ammo bu har doim ham ish bermaydi. Ba'zan ko'z yoshi chiqishining o'zi yetarli bo'lmaydi. Hatto bir tomchi chiqishi ham muhim. Ho'ngrab, nola qilib yig'lash hammasidan ham yaxshisi. Qancha ko'p ich-ichingdan yig'lasang, shuncha o'zingni yaxshi his qilasan. Yig'lashning ham jismoniy va ham ruhiy foydasi bor. U og'riqni pasaytiradi, shifo beradi, kayfiyatni ko'taradi. Fikrimcha, yaponlarda yig'lashga moyillik kuchli bo'lgan. Mumtoz adabiyotimizda bunga misollar ko'p. Ammo bugungi yapon jamiyatida odamni yig'latish qiyin. Ko'pchilik ko'z yoshini tiyadi. Bolaligimizdan bizni yig'lamaslikka o'rgatishadi. Oqibatda biz ichimizni yormaydigan bo'lib voyaga yetamiz. Oqibatda kimdir betob bo'lib qoladi. Stress yig'ilib boraveradi. Ko'pchiligimizning yig'lashga munosabatimiz salbiy. Mening maqsadlarimdan biri odamdagi yig'lamaslik kerak degan ishonchni o'ldirish. Men yig'lay olarmikanman deb ikkilangandim. Ta'sirlanganimdan his hayajonga berilib, yig'lab yuborganimni ko'rib, mening o'zim hayron bo'ldim. So'ng o'zimni xuddi dushdan endi chiqqandek yengil his qildim. Sen o'zingning barcha his tuyg'ularingni to'kib solganingda kimliging bilinadi. Istagim odamlar haqiqiy o'zini topsin. Ruikatsu bunda yordam beradi. Ruikatsuning ma'naviy foydasi ham bor. Ayrimlar o'zining yanada yuqoriroq darajasini topadi. Boshqalar o'zini butkul boshqa bir tomondan kashf qiladi. Ular ruhoniy yuksalganini aytishadi. Bu narsalar haqida o'ylashga ketgan vaqt yangi saboq, tajriba bo'ladi. その自身の人生の充実した一つの一場面にね、僕はなるなって思いますね。